Dangasa kirilarimiz uchun dangasa somsa retseptini bugun sizlar bilan bo'lishaman. Ustlari qarsildoq, ichlari esa sochni yumshoqqina chiqadigan shunaqa somsa tayyorlaymiz. Ichlari shunaqa yumshoqqina bo'lib chiqishini bittagina siri bor. Uni video davomida bilib olishingiz mumkin. Bismillah deb avvaliga xamirimizni qorib olishdan boshlaymiz. 4 stakan unni elakdan o'tkazib, ustidan esa iltizanni shunaqa razrihitelini yarim pochkasini solib olamiz. Va razrihitelimizni unimiz bilan shunaqa yaxshilab aralashtirib olamiz. Keyin esa 1 stakan iliq suvga 1 choy qoshiq tuz aralashtirib, xamir qorib olamiz. Xamirimiz qo'limizga yopishmaydigan yumshoqqina holatda bo'lishi kerak. Xamirimizni shunaqa yumshoqqina bo'lib chiqishini siri ham shu razrihitelda hisoblanadi. Shuning uchun razrihitel обязательно solinishi kerak. Xamirimizni tengunigacha qiymasini tayyorlab olamiz. To'ralgan mol go'shti, mayda qilib to'ralgan piyoz hamda kartoshka va men qaynona oyijonlarning tavsiyalariga ko'ra mayda qilib to'ralgan qo'y yog'idan ham savardim. Tingan xamirlarimizni esa yupqa qilib, dumaloq qilib yoyib olamiz. Xamir ustiga xohlagan margariningizdan foydalanishingiz mumkin. Faqat margarinni avvaliga eritib, qotirib olamiz va tagida suvi qolgan bo'ladi. O'sha suvni to'kib tashlab, boshqatdan eritib xamir ustiga surishingiz mumkin. To'kilishiga esa yaxshilab ahamiyat berib qarab turing, chunki mendan buni juda ko'pchilik qayta so'rashadi. Xuddi shunaqa videoda ko'rsatilgandek qilib o'rab olganimizdan so'ng bitta tomonini kesib olamiz va chetlarini esa xuddi shunaqa qilib yopib chiqamiz, suvlari oqib ketmasligi uchun. Va spiral shaklda o'rab olamiz. Ustilari yaltilab chiqishini xohlasangiz, tuxumdan emas, balki kefir yoki qatiqdan ham foydalansangiz bo'ladi. Xuddi shunaqa men kabi. Menga aynan shu somsaga ustiga kunjut sepilgani juda ham yoqqanligi sababli ustiga kunjutdan ham sepib chiqdim. Dangasa somsamiz gaz pechida 200 gradusda 40 daqiqa davomida pishib chiqadi. Retseptim yoqqan bo'lsa, sizdan like kutib qolaman.